Ha, kuyov, nima qilyapsiz yana? Hey, men sizni ko'rsam bor, ishonasiz, bir g'alati odamni ko'raydi. Nima ishingiz bor? O'z ushang mana uni o'rniga. Va kuyov, buni yotqizib o'lchasangiz bo'lmaydimi buni? Menga o'zimga yarasha aqlim bor. Men bilaman. Uzunasi kerak emas menga, balandligi kerak. Taqamaylov. Assalomu alaykum, o'rtoqlar. Qaynota kuyov voqealar sizlarga ma'qul kelyaptimi? Bo'lmasa layk bosib, поддержка qilishda davom etinglar. Qaynota o'zimizni bosamiz, qiliq qilmaymiz. Ursam ham qattiq uraman. Yonimizga kelib oling. Akalar, biz hozirgi kunda Tunuka fondi eng markaziga kelganmiz. Uyingizni mana shunaqa chiroyli qilmoqchimisiz? Biz sizga tavsiya beramiz. Usta akalarimiz O'zbekistonda yagona bo'lgan usta akalarimiz. Ko'rib turgan Tunuka foningizni narxini aytaman, maza qilib yuborasiz. Tunuka fonimiz 110 mingdan 130 minggadir vodiy bo'ylab hamma yo'g'i ichida qilib beradi. Bir marta обед qilib berasiz. Orada usta akalarimizni bir shapaloq ham qo'yib olaverasiz, akalar. Usta akalarimizni manzillarini aytib o'tamiz. Farg'ona viloyati, Bo'yda tumani, Bo'ydini центр da, avtobazani yonginasida. Tushunmaganlarga pastga nomerlar qo'yib qo'yamiz. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Joninglar sog' bo'lsin.